Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasida navbatdagi chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik tashkil etildi. Unda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tibbiyot bo'limi xodimlari ichki ishlar organlari xodimlari salomatligini tibbiy nazoratdan o'tkazishdi. Ichki ishlar vazirining buyrug'iga asosan ichki ishlar organlari xodimlarining har yilgi profilaktik tibbiy ko'rik o'tishi rejalashtirilgan. 2022 yilning 18 aprel kunidan 25 aprel kuniga qadar Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi reja bo'yicha o'tilishi mo'ljallangan edi. Bu xodimlarimizni vaqtlari tig'izligi sabab ham ularning ishlarini yuklamasini inobatga olgan holatda o'zimiz ularni tibbiy tekshiruvdan o'tkazgani keldik. Malakali shifokorlarimiz bulardan okulist, ko'z shifokori, lor, nevropatolog, psixiatr, terapevt shifokorlar bilan kelib, ularni tibbiy tekshiruvdan o'tkazdik. Bundan tashqari qon laboratoriya tahlillari olinib, EKG tekshiruvlari ham o'tkazildi. Xodimlarning ichki ruhiyati, dunyoqarashi, oilasining tinchligini mustahkamlash muhim omildir. Tibbiyot xodimlari bu borada ham zarur maslahatlar berishdi. Ish hajmimiz katta bo'lganligi sababidan asosan xodimlar tibbiyot birlashmasiga borib, tibbiy ko'rikdan o'tishga vaqt ajrata olmaymiz. Bu albatta boshqarma xodimlariga shaxsiy tarkibga ancha qulaylik deb bilaman. Buning uchun shaxsiy tarkib nomidan tibbiyot birlashmasi shifokorlariga minnatdorchilik bildiramiz. Tibbiy ko'rik davomida mutaxassislar tomonidan sog'lom turmush tarzi, to'g'ri ovqatlanish, yurak-qon tomir, endokrin tizim kasalliklarining profilaktikasi yuzasidan tushuntirishlar berildi. Bu kabi chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi tibbiyot bo'limi tomonidan shahrimizning boshqa tumanlarida ham o'tkazilishi rejalashtirilgan.